Assalomu alaykum. Siz yaxshi keldingiz. Siz sizlarda Isuzu aksiya ketyapti ekan, menga shu haqida ma'lumot kerakmi? O'z o'tiring, aka. Ozgina kech qolgandingiz, aka, aksiyadan qolib ketardinglar. Aksiyamiz tugashiga ozgina muddat qoldi. Aka, bizda aksiyamizda 4 ta modelimizni qo'yganmiz. Xo'sh, birinchi modelimiz NMR 77 H modelimiz, 2-tonnalik modelimiz. Bu modelimizning tan narxi 452 milliondan tushadi. Bundan keyingi modelimiz xuddi shu modelimizning shassi varianti. Shassi variantimizning tan narxi 422 million. Bundan keyingi modelimiz Fuver 34Q modelimiz, ya'ni 10 tonnalik modelimiz. Bu modelimiz 899 million narxi. Bu modelimizning keyingi modeli shassi xuddi shu Fuver 34Q modelimizning shassi varianti. Bu variantimizning narxi 825 million. Fuver modelimizdan keyingi modelimiz NQR90L modeli, ya'ni 5 tonnalik modelimiz. Bu modelimiz 595 million tan narxi. Bu modelimizdan keyingisi NQR71PL, ya'ni Agrimasterskaya texnikamiz. Bu xalq tilida ko'chma ustaxona deb aytamiz. Ya'ni istalgan ishingizni bu spetsial texnikamizda qilsangiz bo'ladi. Bu avtomobilimizning tan narxi 805 million bo'ladi. Oke, men buni rasrochiga yog'lish uchun, mashinaga foizsiz bo'lib to'lashga olish uchun nima hujjatlar berishim kerak? Sizda eng asosiysi firmangiz bo'lishi kerak. Siz firmangizning hujjatlarini bizga taqdim etasiz, bizning mutaxassislar firma hujjatlarini ko'rib chiqishadi. Men agar buni jismoniy shaxsga olmoqchi bo'lsam-chi? Agar jismoniy shaxsga olmoqchi bo'lsangiz, sizga kafil bo'la oladigan yuridik firma bo'lish kerak. Aytgancha, ushbu aktamiz 31 martgacha davom etadi. Yanada ko'proq ma'lumot kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga murojaat qilinglar.